Limon daraxtlari qaysi usullar bilan changlantiriladi? Limonchilik sohasida limonlarni changlanishini o'z o'rni bor. Bundan o'zimni tajribamdan kelib chiqib shuni aytmoqchimanki, u turli usullarda changlanadi. Birinchi usul tabiiy holatda limon gullaydi va o'sha arilar yordamida changlatiladi. Bu usul sal qiyinchilik tug'diradi, chunki mana bu yog'ingarchilik bo'lgan paytlarda yoki issiqxonalar yopiq bo'lgan paytlarda yoki qattiq shamol bo'lgan paytlarda asalarilar limonzorlarga kirmay qo'yadi. Buni natijasida changlanish ma'lum miqdorda chala bo'ladi. Ikkinchi usuli mana limonzorlarimizga tabiiy ravishda changlatuvchi ekin turlarini ekamiz. Bular aslida oddiy ekin turlari bo'lib, mana yubileyniy navli mana ko'rib turganimiz mana yubileyniy navli limonimiz bo'lib hisoblanadi. Shu yubileyniy navli limonimiz orqali keyin apelsin va mandarin ko'chatlarini limonzorlarga orasida ekishimiz natijasida ular mana bunaqa chiroyli shakldagi limonlarga aylanadi. Misol, ko'pchilik dehqonlarimizga bir savol tug'iladiki, men 100 ta limonni ichiga agar 6 dona misol o'sha changlatuvchi ekadigan bo'lsam, limonimning hosildorligi mana 5-6 tupga kamayib ketmaydimi degan savol tug'iladi. Men ularga albatta ochiq-oydin javob beraman. Albatta, sentineri tushib ketmaydi. Qaytaga buni o'rniga mana qaranglar, mana mana shu chiroyli bo'lib, mana dumbaloq bo'lib 150-200 gramlik bo'lib standart limon yetishiga olib keladi. Shu bilan birgalikda mana kun davomida ob-havoning ko'tarilishi yoki mana havoning bulutli bo'lib turib, yarim kundan so'ng birdan quyoshning chiqishi natijasida limon o'z mevasini to'kib yuboradigan holatlar uchraydi. Mana shu holatlarda agar biz limonzorning ichiga apelsin, mandarin va yubileyniy navli, mana yubileyniy navli limonlarimiz ekadigan bo'lsak, bu limonlar tabiiy ravishda changlanishga olib keladi. Buni yutuqlari juda katta. Birinchidan bu o'sha hosilimizni masalan xohlagan paytida o'sha yog'ingarchilik yoki shamol bo'lgan holatlarda issiqxonalarimiz yopiq bo'lgan holatda ham changlanadi. Ikkinchi jihatidan bu ekinlar ekilganimizdan keyin o'sha limonzorlarimizda hosildorlik ortadi. Shu bilan birgalikda o'sha kuzatganmiz daraxtning yuqori qismlarida ham mevalar oladi. Mana birgina hozir mana ko'rib turibsiz o'sha yubileyniy navli limonimizni. Mana yubileyniy navli limonimiz mana shu kungi kunda ko'rib turibsiz mana shu pandemiya davrida, vitamin tanqisligi davrida xolasak buni iste'mol ham qilishimiz mumkin. Chunki bunda kislota miqdori 7.5%gacha tashkil qiladi. Buni o'ta qon bosimi yuqori bo'lgan odamlar iste'mol qilishi mumkin. Shu bilan birgalikda bu daraxtimizni keyingi yilda xudo xolasa mo'ljallarimiz bor. Bu limonchilik uyushmamizni oldiga qo'ygan maqsadlardan biri yaqin 3-4 yil ichida gektarlab ekish va texnik limon sifatida O'zbekistonda yubileyniy navli bog'larni tashkil qilish. Shu bilan birgalikda hozir bizda tanqis bo'lib turgan siremaski limon kislotasi tanqislik uchrab turibdi. Shuni O'zbekistonda to'liq ishlab chiqarish va shu limon kislotasini O'zbekistondan chet ellarga eksport qilishni o'z oldimizda maqsad qilib qo'yganmiz.